ertaga shunaqa turib uyg'onmasligimiz mumkin emas. Yoki ertaga oldimizdagi odam yo'q bo'lib qolishi mumkin. Xuddi shunaqa muammolar hammada bor. Chunki biz ojiz bandamiz, Xudoning oddiy bandasimiz biz. Qo'limizdan faqat rivojlanish keladi xolos. Har kuni, har kuni do'stlar, nimadir qiling hayot uchun, nimadir qiling. O'sha nimadir qilganingiz sizni boshqalarga eslatib tursin. Bu sizni boshqalarga eslatib tursin. Ha, bu og'aynim bordi yoki o'rtog'im bordi, mana shu ish qilganda zo'r matonatli inson edi. Desin o'sha inson. Demasa siz yashamayapsiz. Qiynalmayapsizmi? Siz yashamayapsiz.